Yakkasaroy tumanidan hovli qidirayotgan mijozlarimiz uchun juda ham zo'r taklif. Arinter Targovi Center Next 3 sotuv yer maydoniga qurib bitkazilgan shu faizli xonadonimiz sotuvda. Jiloy maydoni 360 kvadrat metr, avtomatik darvozalar, odam kirib chiqishi uchun kalitka. Umumiy hojatxona va yozgi oshxonamiz joylashgan hovlimizda shunaqa chiroyli navesla qo'yilgan. Bemalol uyimizga 2 ta mashina olib kirsangiz bo'ladi. Hovlimizda kichkina zelenoy zona uchun ham joylar qoldirib ketilgan. Binomiz 3 qavatli. Mebel bilan qisman to'ldirilgan. Binomizda 7 ta xona va podvalda atjenlik 2 ta xonasi bor, katenlisi bilan. Yaxshi sifatli remont qilingan, hozirgi zamonaviy stilda eshikdan kirishimiz bilan kattagina hol kutib oladi, ko'rishingiz mumkin. Xonalarga bo'lib qo'yilgan. O'ng qo'limizda birinchi xonamiz zal, razmeri kattagina mazza qilib sotdi mehmoninglar kutib turasizlar. Akkurat mazza qilib yashash uchun hamma sharoitlar bor. Umumiy sanozel birinchi qavatga tegishli. Keyingi xonamiz birinchi qavatga tegishli spanli. İçide mebelleri bilen, garderobları tayyor qilingan, sanozelleri bilen. Juda ham qulay, odam yashashi uchun hamma qulayliklar qilingan. Va birinchi qavatda yana bitta xonamiz bor, oshxona. İçide mebelleri bor. Uni ham ko'rsatib o'taman sizlarga. Oshxonamiz kattagina, bemalol stolovoy zona qorsilgan bo'ladi. Va kuxonni o'g'alimiz akkurat qilib qo'ygan. Sizlarga uyimizning 2-chi qavatini ko'rsatib o'taman. Uyimizning 2-chi qavatiga chiqqanimizda kattagina hol ko'rishingiz mumkin. 1-chi xonamiz ota-onalar uchun mo'ljallangan spalni garderoblari bilan ichida akkurat qilingan. Ichida sanozel ham bor. Hamma qulayliklari bor. Keyingi xonalarni ko'rsatib o'taman. Xonalar ko'p, bitta katta oila yashashi uchun hamma sharoitlar qilingan. Umumiy sanozel. Keyingi xonamiz zal. Kelin tushiradigan bo'lsangiz ham atdenli zal. Botta bitta bola uchun mo'ljallangan spalni balkoni bilan kattagina. Ikkita bolaga mo'ljallangan spalnimizda ham bor, ichida sanozel bilan garderoblari bilan. Mini sanozelga joy qoldirilgan. Bu spalnimizning to'g'risiga xona, kichkina kladovochnaya pomeshcheniye. Sizlarga uyimizning podvalini ko'rsatib o'taman. Lestnichadan podvalga tushganimizda kattagina hol kutib oladi. Birinchi xonamiz katelni. Hamma kerakli jihozlari bor, ichida platchkalari bilan. Va ikkita xonasi bor. Xohlasangiz detska igrovoy plashadka yoki sport zal ili bemalol gostevoy xonalar qilib qo'ysangiz ham bo'ladi. Yaxshi remont qilingan. Pasta nomerlari va uyimizning narxini yozib qoldiraman. Bemalol telefon qilib to'liq ma'lumot olishingiz mumkin.